is Alibaba. Avtotest 47 Номер один. Hurmatli haydovchilik guvohnomasiga tayyorlanayotgan hurmatli fuqarolar, mana bugun 2 fevral kuni to'rtta shogird olib bordik. To'rttalasi bitta bitta o'tdi, bittasi tavsifnomaga bir oy ketib qoldi. Beshta shogird olib bordik, to'rttalasi ekzamenga kirdi, to'rttalasi ham bitta bitta o'tdi. Ikkalasi, rahmat sizga, video chiqib qizlarni qidirmoqchi ekan. Avtotest 47ga katta rahmat. Mana Masharifga shunday tayyorlanib, imtihondan o'tdik. 20tadan 20ta urib chiqdik. Birinchi o'rin tushdi. Avtotest 47ga kattakon rahmat. Masharif ustoz bo'lib keldik. 20tadan 20ta. Avtotest 47 номер один. Lina, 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 lina. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchilik guvohnomasi tayyorlanayotganlar. Avtotest 47da bugun beshta o'quvchimiz, 2 fevral, 2026-yil 2 fevral kuni beshta o'quvchimiz imtihondan bittaga bitta o'tdi, Allohimga shukur. Sizlar ham kelsangizlar, tayyorlansangizlar, o'tsangizlar bo'ladi. Avtotest 47 Номер один.